Assalomu alaykum qadrli muxlislar. Boyagi videoyimizda biz va'da bergan edik. Terma jamoalar ishtirokidagi o'yinlarga ham to'xtalib o'tish borasida. Endi Yevropada o'sha gap, Cristiano Ronaldoning Portugaliyasi 0-0 o'ynadi Irlandiya bilan. Juda og'ir bo'ladi har doim Irlandiya bilan va Ronaldo va'da berdi, biz uyimizda jahon chempionati yo'llanmasini qo'lga kiritamiz dedi. Uyidagi o'yinda g'alaba qozonsa bo'ldi, haqiqatan ham masala hal bo'ladi. Turnir jadvalining peshqadam bo'lib turibdi. Ochkolar teng bo'lsa ham Serbiya bilan. Qolganlarda vaziyat shu, menga hayron qoldirayotgani va qoyil qolayotganim nemislarning ishlayotgan sistemasi. Flick terma jamoaga keldi va 6 uchrashuvda yirik hisoblarda g'alaba qozonyapti. Oxirida umuman to'kib tashladi. 9 talab gol uryapti jamoasi. Gol mashinasiga aylanib ketdi. Bavariyada qanchalik tez jamoaga kirishib ketgan bo'lsa, futbolchilarni o'zgartira olgan bo'lsa, Germaniya terma jamoasini ham mana shunday tarzda o'zgartira olgani qoyil qoldiryapti. Nagelsmann ham u yerda foyda keltiryapti. Ya'ni Nagelsmannning Flickni o'rniga kelgani ham foydali Bavariya uchun, terma jamoaga Löwning o'rniga Flick kelgani ham foydali bo'lyapti. Löw ham qayergadir borgan bo'lsa, u yerda ham foyda keltirishi mumkin, lekin u hozircha ishsiz. Uni klublar istashmayapti, chunki terma jamoada uzoq yillar faoliyat olib borgan mutaxassis klublarga kerak bo'lmaydi. Nisbatan sistema murabbiy bo'lsa ham, terma jamoada uzoq yil ishladim, bo'ldi, qotib qolgan bo'lishi mumkin degan fikrlar bor. Qolganlarda unaqa jiddiy yangiliklar yo'q. Janubiy Amerikada qiziq holat. Janubiy Amerika futboli hozircha qiziq. Endi Ronaldo gapirilgandan keyin Messi gapirmasak bo'lmaydi. Leo Messining Argentinasi g'alaba qozondi. G'alaba qozonib, deyarli yo'llanmani hal qildi, chunki keyingi o'rindagi terma jamoadan Ekvadordan, o'sha Uruguay, Chililardan ancha o'zib ketgan Braziliya terma jamoasi jahon chempionati yo'llanmasini qo'lga kiritdi, 4-chi jamoaga aylandi. Neymar va Paketa tomonidan uyushtirilgan hujum g'alaba keltirdi Braziliya terma jamoasiga. Braziliya juda oson yo'l olyapti. Endi Braziliya bilan Argentinaning o'yini faqatgina Argentina uchun muhim bo'lyapti. Argentina borini berib tashlanishiga to'g'ri keladi, lekin Braziliya terma jamoasi yaqinda uyida Copa Amerikada finalda yutqazib qo'yganini agar eslab qolsa, asosiy tarkib tushib jang taklif qiladi. Ko'ryapsizmi? O'zi rasmiylik darajasidan uzoqlashib ketgan, lekin Braziliya jahon chempionati yo'llanmasini qo'lga kiritgan bo'lsa ham o'sha alami tufayli borini berib o'ynashi mumkin. Zo'r uchrashuv, klassiko. Baribir Janubiy Amerikada Braziliya hamda Argentina terma jamoalari o'rtasidagi uchrashuv qanaqa holatda o'tsa ham qiziq, biz uchun qiziq. Endi Messi haqida gapiradigan bo'lsak, Messi asosiy tarkibda tushmadi. Ajablandim. Tongi saharda o'yinni kutsangiz, shunday o'ynay jahonni yoqsangiz, Leo Messi zaxirada bo'lsa qiziq tuyular ekan. Uruguay bilan kechgan uchrashuv, Uruguay yana zo'r o'ynadi, Argentinadan va yana yutqazdi. Shunaqa zo'r o'ynab turib yutqazish odati bor shekilli. Uruguayning ahvoli qiyinlashib ketdi va qiziq tomoni Messi o'sha oxirgi 12 daqiqada o'ynadi, 78 daqiqada maydonga tushdi va u maydonga tushgandan keyin 3 marotaba Uruguay terma jamoasi golli vaziyat vujudga keltirdi. O'zi umuman bu o'yin Argentina terma jamoasining kamdan-kam hujumlari bilan yodda qolganining sababi juda vaqtli gol urib qo'ydi. Dybala tomonidan uyushtirilgan hujum, Dybalaning ajoyib pasi va Di Mariyaning goli natijasida shu voqealarni kuzatishga majbur bo'ldik. Ya'ni butun o'yin davomida Argentina himoyaviy o'yin ko'rsatdi. Bu Argentinaga yoqyapti, bosh murabbiyiga juda ma'qul tushyapti, chunki u himoyani mustahkamlab olish orqali katta jamoa tuzish mumkinligini o'zi aytib o'tgan. Argentina mana shu himoyasi bilan qiynalardi, himoyasi tufayli juda ko'p o'yinlarni boy berardi. Hozir Braziliya bilan misol uchun 1-0 ushladi, Uruguay bilan 1-0 ushladi. Uruguayning ahvoli qiyinlashib ketganini aytib o'tdik. Bu bizga o'sha 90-chi yillardagi Argentinani yodga solyapti. O'sha paytda Argentina kam gol o'tkazardi. Diego Armando Maradona hal qilardi, gapsiz bo'lishi mumkin emas, lekin himoyasi ham mustahkam edi. Argentina o'sha paytlarga qaytayotgani qiziq. Jahon chempionatidan oldin, jahon chempionatida biz hujumkor Braziliyani ko'ramiz, Yevropa chempioni bo'lgan, futbolni o'zgartirgan Italiya terma jamoasini ko'ramiz, Angliya favorit o'laroq tashrif buyuradi, Portugaliya terma jamoasining kayfiyati zo'r, baribir Ronaldo bilan va mana bu himoyaviy uslubni ancha o'zlashtirib olgan, pishiq bo'lib qolgan Argentina terma jamoasini tomosha qilishimiz mumkin. Argentina himoyaviy yaxshi o'ynagan mavsumlarida
finalga chiqqan. Ha. Zo'r hujumkor futbol ko'rsatgan paytlari qolib ketgan. Bunga o'sha 2000-yillarning avvalidagi Argentina yorqin misol, chiroyli o'ynardi, ajoyib futbolchilari bor edi. Lekin o'tkazib yuborgan gollar natijasiga Bergkampning shedevral zarbalari hisobiga qolib ketavergan. Keyinchalik terma jamoada ancha susayish kuzatildi va hozirga kelib turib mana o'sha 90-yillarning avvalda finalga chiqib yurgan Argentina kabi 2014-yil finalga himoyaviy o'ynab turib chiqdi. Yodingizda bor, finalda bitta gol o'tkazib yubordi va hozir ham shu yo'ldan ketyapti. Balkim shu yo'l Argentina terma jamoasi va Messi uchun ma'quldir. Messi esa jarohatidan keyin ozgina jarohati bor, asta-sekin qo'shib boryapti. Messi bahonasida, Ronaldo bahonasida men boshqa bir mavzuga qo'l urmoqchiman. Mendan video chiqarish so'ralganda 4 ta nom juda ko'p aytiladi. Bu Yaxshiboyev hamda Shomurodov. Yaxshiboyev ahvoli qanday, Madridning Real klubiga gol urgandan keyingi vaziyati qanday deb prosta so'rashadi. Men aytamanki, Yaxshiboyev bitta gol urdi. Terma jamoaga kelib yana qaytib ketganligi haqida xabarlar bor, jarohati qo'zg'ab qolgan. Keyin Shomurodov qanday o'ynayotganligidan xabaringiz bor. Shomurodov oxirgi o'yinda jamoasi yutqazgan bo'lsa ham zo'r o'yin ko'rsatdi, bitta gol, bitta assist golga. Cristiano Ronaldo harakat qilyapti, jamoasi oxirgi payt muvaffaqiyatsizlikka uchragan. Leo Messi esa mana bu PSG'ga qo'sha olmayapti. Mana shu 4 ta futbolchini bog'lab turadigan bir jihat bor ekan. Ular o'zi aslida yomon emas. Ular o'z futbollarini ko'rsatishmoqchi, lekin boshqa sabablar boisidan ularga bir negativ yog'ilayotgani. Aslida Ronaldoning o'yini joyida, Ronaldo qanday fenomenal o'yin ko'rsatayotganidan xabaringiz bor, baribir ham uning zo'r o'yinlarga Manchester Unitedning hozirgi olib borayotgan ishlari soya solyapti. PSG'da murabbiyning aralashuvi juda kamayib ketgan deyishyapti. Yaqinda bir insider jurnalist futbolchilar bilan gaplashgan va ular Pochettino umuman bir taktika masalasida ma'lumotlar bermayotgani haqidagi xabarni eshitgan. Qiziq, Pochettino taktika borasida agar hech narsa demayotgan bo'lsa ishonolmadim, lekin shunaqa gaplar borligini o'qigan edim va bu balkim Messi o'sha bahorni kutayotgandir. Uning muhim uchrashuvi hali oldindadir, bilmaymiz. Lekin o'sha muhim uchrashuvni kutib, o'sha uchrashuvda porlay olmasa, tondan chiqib ketsa yomon-da odam. Yaxshiboyevni jarohati qiynayapti. U qaytyapti, yana jarohat olyapti. O'sha Madridda olgan jarohatini davomi, keyin uncha yaxshi o'ynay olmadi Inter bilan. Ko'ramiz endi, o'zi aslida o'ziga bog'liq bo'lmagan jihatlar bilan muxlislarini unchalik xursand qila olmayapti. Shomurodovnikini hamma yaxshi biladi. Mourinho uni bilmadim, bir qasrga qamab qo'ygan. O'sha yerda tillo yostiqlarning ustida yotgan bo'lishi mumkin, lekin mazza qila olmayapti. Aslida o'ynamoqchi, qisqa-qisqa vaqt ichida u porlayotganligini ko'ryapmiz. Shu bois 4 ta futbolchining taqdirida o'xshashdik. Umid qilamiz, ularning ishi yurishib ketadi. Hozircha shu, ko'rishguncha salomat bo'ling.